Tabiat bergan ne'matlar, resurslardan oqilona foydalanish haqida gap ketganda birinchi xayolimizga quyosh panellari keladigan bo'ldi. Chunki so'nggi paytlarda uni ommaviy o'rnatish bo'yicha tashabbuslar qo'llab-quvvatlanyapti. 1-iyundan boshlab shunday tanlov o'tkaziladi O'zbekistonda. Qaysi mahallada quyosh panellari ko'proq bo'lsa, ana shu mahalla tanlov g'olibi bo'ladi, elektromobil yutib olishi mumkin hududdagilar. Endi uni kim haydaydi degan savolga navbatdagi reportajda javob olamiz. Quyosh qizdiryapti, jazirama bunday paytda hozir quyoshdan nafaqat himoyalanish, balki undan foydalanib qolish ham kerak. Gap shundaki, energetika vazirligi mukofoti 396 million so'mlik elektromobil bo'lgan tanlovga start berdi. Quyoshli mahalla maxsus tanlovi aholining e'tiborini qayta tiklanuvchi energiya manbalariga, ya'ni quyosh panellariga qaratishni ko'zlagan bo'lib, siz unda butun mahallangiz bilan qatnashasiz. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab o'tkazilyapti bu tanlov. Quyosh panellarini eng ko'p o'rnatgan mahallalar demak rag'batlantiriladi. Birinchi bosh sovrin respublika bo'yicha eng birinchi 300 kilovatt quvvatli quyosh panellarini o'rnatgan mahalla bosh sovrin elektromobil bilan demak rag'batlantiriladi. Birinchi yundan boshlanadigan tanlov sharti oddiy: mahalla fuqarolar yig'inidagi aholi xonadonlarga quyosh panellar o'rnatish va jami quvvati 150 kilovatdan kam bo'lmasligi kerak. Har bir viloyat uchun alohida 3 o'rinli nominatsiyalar va yutuqlar. Bundan tashqari har bir viloyat o'rtasida 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin nominatsiyalari ham joriy qilingan. Bunda o'sha 250 kilovat quvvatli mahalla o'rnatgan 1-chi o'rinni oladi. 200 kilovat o'rnatgan mahalla 2-chi o'rinni oladi. 150 kilovat o'rnatgan mahalla 3-chi o'rinni oladi. Bunda demak sovrinlar 1-chi o'rin 250 kilovat o'rnatganga mahalla fuqarolar yig'ini binosini tom qismiga yoki o'sha bo'sh turgan yeri bo'lishi mumkin 10 kilovat quvvatli quyosh panellari o'rnatib beriladi bepul. Narxi eng kam ish haqining 1200 baravar miqdoriga teng bo'lgan elektromobil. Xo'sh, uni yutgan mahallada kim minadi? Bu demak o'sha mahallaga xizmat qiladi bu elektromobil. Mahalla aholisini demak ehtiyojlariga. Quyoshli mahalla tanlovi 1 sentyabrgacha davom etadi. 3 oy ichida qo'shnilaringiz bilan quyoshli panel o'rnatishga ulgurasiz. Yutuq nasib qilmasa ham asosiysi qishda chiroqsiz o'tirmasligingiz aniq. Husniddin Jumaboyev, Bahodir Qurolboyev, Markaziy studiya.